Assalomu alaykum. Bugün sizler bilan boylarga bo'lgan munosabatimiz, boylar haqidagi fikrlarimiz, boylar haqidagi ong osti fikrlarimizni bizning boy bo'lishimizga to'sqinlik qilishi haqida suhbatlashamiz va bu to'sqinliklarni qanday qilib oson olib tashlash haqida. Agar biz aqlan qanchalik boy bo'lishga harakat qilaversak, ko'p daromad beradigan ishga joylashsak yoki katta daromad oladigan biznes boshlasak ham ong ostimizda boylar haqidagi fikrimiz yaxshi bo'lmasa, ijobiy bo'lmasa biz hech qanaqasiga boy bo'la olmaymiz. Boylar haqidagi fikrlar negativ fikrlardan iborat bo'lsa, boylar faqat o'zini o'ylaydi, boylar qing'ir qiyshiq yo'llar bilan boy bo'ladi, boshqalarni o'ylamaydi, boylar yomon narsalarni keltirib chiqaradi, yomon vaziyatlarni keltirib chiqaradi. Boylar oddiy insonlarni o'ylamaydi, mehrsiz bo'ladi. Boylarda hal qilish qiyin bo'lgan muammolar ko'p, yoki shunaqa kasalliklari bor, ular tuzata olmaydi puli bo'lsa ham, degan negativ fikrlar ular haqida bo'lsa ham bizni boy bo'lishimizga olib kelmaydi. Chunki ong ostida shunaqa to'siq bor. Sen ham boy bo'lma, sen ham shunaqa yomon narsalarga o'ralashib qolma. Ke shu holatimizda yashaymiz. Har holda bizni hech kim yomon ham deb o'ylamaydi. Yomon narsalar ham qilmaymiz, qing'ir qiyshiq yo'l bilan ham pul topmaymiz, kasal ham bo'lmaymiz, mehrli bo'lamiz, lekin o'rta hol yoki yetar yetmas holatda yashaymiz degan ong ostida to'siqlar bor. Bu o'zimiz bilmagan holda to'siqlar bo'lib qoladi. Aslida yuqorida aytilgan negativlar har qanaqa insonda uchrashi mumkin va bular keng ong bilan qaralganda bizani o'tashimiz kerak bo'lgan darsimiz, tajribalarimiz hisoblanadi. Biz hech qachon birovni muhokama qilmasligimizdan dalolat beradi. Har kim o'z yo'lida, tanlab kelgan yo'lida yashaydi. Birinchi yaratuvchi bilan kelishgan va o'zi boshqa insonlar bilan, atrofdagi insonlar bilan kelishgan hayotida yashayotgan bo'ladi. Bizni muhokama qilishga hech qanaqa haqqimiz yo'q. Birovni hayotiga aralashishga, uni to'g'ri noto'g'riga, yaxshi yomonga ajratishga. Demak, boylar haqidagi fikrimizni qanday qilib o'zgartiramiz? Qachon biz boylar haqida fikrimiz ijobiyga o'zgaradi, shundan so'ng boy bo'lishni boshlaymiz. Bu uchun quyidagi amaliyotni berib o'taman. Atrofingizda 10 ta siz tanigan boy insonlarni ro'yxatini tuzib chiqasiz. 10 ta insonni yozganingizdan so'ng, siz o'ylashingizcha ular boy bo'lishi kerak va ularni to'g'risiga har birini yomon xislatlarini yozib chiqasiz. Kimdir xassiz, kimdir mehrsiz, kimdir qo'pol, kimdir badjahl. Xohlaganingizcha siz o'zingiz uni yomon deb bilgan negativ xususiyatlarni yozasiz. Va unutmangki, siz har qanday negativ yozganingizda u xislatlar sizda ham bo'ladi va ular yashirin bo'ladi sizda. Siz bildirmaysiz. Siz xasis bo'lishingiz mumkin, pulda xasis emassiz, lekin yaxshi gaplar gapirishda, erkalashda, ruhlantirishda xasis bo'lishingiz mumkin. Xuddi shunaqa boshqalar ham. Har bir negativni yozib chiqqaningizdan so'ng, shu inson to'g'risiga, masalan, kimdir yozdingiz. Olim aka, xasis yozdingiz negativini. Endi shuni pozitivga, ijobiysiga o'zgartiramiz. Olim aka, saxiyga o'zgartiramiz va har bir insonni, har bir boy deb yozgan insonimizni to'g'risida shu negativini pozitiviga o'zgartirib yozib chiqamiz va bu qog'ozni xohlasangiz tashlab yuborishingiz mumkin va ijobiylarni alohida listga yozib olib, mehribon, saxiy, qo'li ochiq, bizga yaxshi narsalarni, yaxshi sharoitlarni, imkoniyatlarni, komfort xizmatlarni yaratib beradigan insonlar, xullas qanaqa ularni ko'rgingiz kelsa, yaxshi tomonga shuni yozib chiqasiz va shuni ilib qo'yasiz, shu qog'ozni. Ijobiy xislatlar yozilgan qog'ozni ilib qo'yasiz va
o'zingiz xuddi shunaqa yashashni boshlaysiz. Chunki sizga yuqorida aytib o'tdim, bizda ham bo'ladi. Yomon boylarni negativ deb o'ylagan xususiyatlar bizda ham bor, yashirin. Biz aslida boylarni xususiyatini o'zgartirish orqali o'zimizni xususiyatimizni o'zgartiramiz va ong ostiga qanaqa signal boradi? Ong ostiga mana boy saxiy, mehribon insonlarga yordam beradi. İmkoniyatlar yaratib beradi, bir narsalar ishlab chiqaradi, hayotimizni yanada yengillashtiradi degan ong ostiga informatsiya singadi. Bu juda muhim va kuchli amaliyot hisoblanadi. Va ong osti o'z-o'zidan, ha, demak bu bo'lsa yaxshi ekan-ku, mamnaqa qilar ekan, mehribon bo'lar ekan, saxiy bo'lar ekan deb o'ylaydi va sizni boy qilish uchun yangi g'oyalar keltiradi. Sizlarga bermoqchi bo'lgan tavsiyam shu edi. Sizlar bilan Gulhayo Nasimovna.